5 qavatli yangi qurilgan g'ishtli domni 4-chi qavatda joylashgan 63 metr kvadratli 2 xonali yevrotamirdan chiqqan kvartira sotuvga qo'yilgan. Unaqa juda ham yaxshi eshiklardan o'rnatilgan kvartiramizga. Manzili Buxoro shahar, Kanechka bozorining orqa tomoni, Kanechka masjidining yonginasida 5 vaqt azon ovozi kelib turadi. Maktab, bog'cha yaqin joyda. Balandligi 3.20. Devorlarımız zarlik aboyla bugün. Kırganda ön kulda kvartiramızda mehmon konası. İçki eşiklerimiz var. Yaxşı MDF eşiklerden. Handilla ilingen ama yok aboy kılıngen. Zalımızda uzunluğu 7 metreden aşırıq. Xop eni 3.5 metrele çıkardı. Devam etmemiz. Eşikten kirişimiz bilen çap kulda geçigimiz kvartiramızda. Yotok konası yani spalini. Bu konamızın uzunluğu 5.5-6 metrla eni 3.20-3.40 atrofida. Bu yoqda kvartiramizda shinamgina sanuzel xonasi, jacuzzi vanna o'rnatilgan, u yoqda ila kafil devorlari kafil bo'lgan, suv isitgich o'rnatilgan, rakvina, unitas, barcha sharoitlari bor. Devorlar u yoqda ila kafil. Va kvartiramizda ixchamgina oshxonasi, oshxonamizda gazlari kelgan mana. Gaz svet suv bor, domda aholi yashab turibdi, domimiz vetrinda turibdi. Kvartiramiz uglovoy emas, o'rtada anaqa dekorativni как nima qilingan, ishlov berilgan, oshxonada juda ham chiroyli chiqqan. Bu yoqda kafil, bu yoqda o'tirib choy ichadigan joy bo'ladi. Kuxnigan tur bu tomonda bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa raqamlarimizga murojaat qilinglar. Narxidan o'zgina kelishadigan joy bor. Kanechkada 12-chi maktabga yaqin masjiddan 5 vaqt azon ovozi kelib turadi. 6 qavatli yangi g'ishlik domni 4-chi qavatda joylashgan, yevro ta'mirlangan 2 xonali kvartira sotuvga qo'yilgan. Umumiy maydoni 36 metr kvadrat, kirganimizdan kattagina hol. Holimizdan keyin kvartiramizning 1-chi xonasi, 2-chi xonasi, to'g'rida sanuzel qism va o'ng qo'limizda oshxona. Kvartiramizning hamma joyi mana bunaqa qimmat aboylardan bo'lgan, oyoqda laminat bo'lgan, tepalarida gipsa karton bilan chiroyli ishlov bergan ekanlar. Birinchi xonamizdan boshlaymiz. Bu kvartiramizning zal qismi juda ham yorug', tepalariga natijna patolog qilgan ekanlar, chiroyli. Kvartiramizning manzili 11-chi poliklinika pasportni stolini oldida. Kiraverish eshiklari ham high-tech stildagi eshiklar qo'yganlar. Bu kvartiramizning 2-chi xonasi. Kvartiramiz uglovoy emas, o'rtada joylashgan. Tepasida yana kvartira bor. Bu sanuzel qism, bu yerda rakina qo'yilgan, bu yoqda o'yna qo'yar ekanlar, bu yoqda kabinani ham taxla beradilar. Bu kvartiramizni oshxonasi. Fartuklar qo'yib ketganlar, kuxni garnitur taxlash uchun tepalariga bichik glazlarni qo'yib beradilar, bu yoqda ariston ham o'zlari qo'yib berar ekanlar. Kimga qiziq bo'lsa, pastdagi nomerlarga murojaat qilishlari mumkin. 5 qavatli yangi qurilgan g'ishtli domni 4-chi qavatda turibmiz. Manzili Sharq 1, Votnik Pavadot. Kvartiramiz 2 xonali, maydoni 75 metr kvadrat. Qanaqa chiroyli MDF eshiklar o'rnatilgan, balandligi 3.20, oyoqdagi laminat qilingan. Bu kvartiramizning oshxonasi. Kuxni garnituralari qoladi. Chakasini kuxni garnituralari yasatilgan. Bu yoqda kir mashinamizning joyi. Mana bu yoqda gaz plita, ustida vetishkalari bo'ladi. Bu esa dvux kontrli kotel. Issiqlik tizimi individualni batareyalar o'rnatilgan derazalar, 2 qavat shishali terlamaydigan plastik derazalardan. Xolimiz anchagina keng. Ko'rishlaringiz mumkin. Chiroyli prixoshka sanuqni xohlasa bu yerga. Bu yoqda kvartiramizni 1-chi xonasi, kvartira 2 tomonlama skvoznoy, chiroyli qandillar ilingan, devorlari aboy bo'lgan. Bu yoqda kvartiramizni katta sanuzel xonasi, suvdan muammolashtirish uchun mana shu shinga nasoslar yaratilgan. Bu yoqda unitas, rakvina, jacuzzi vannalar barchasi mavjud. Devorlarda kafillanma yo'q. Bu yoqda esa kvartiramizning kattagina mehmonxonasi, ya'ni zal,
chidoylar qandilda ilingan tepalar natijnoy patolog bo'lgan deb o'yladimiz aboy oyoqda oldida chidoyligina balkon ichki mavjud anaqa 2:1 balkon kimga qiziq bo'lsa raqamlaringizga murojaat qilinglar narxidan o'zgina kelishtirib beriladi 5 qavatli g'ishtli domna 4-qavatda joylashgan kvartira.